Saudiyalik jurnalist Jamol Xashoggining g'oyib bo'lganidan 2 hafta o'tib, yuzaga kelgan xalqaro mojaro avj olsa olayapti, lekin so'nmayapti. 59 yoshli Xashoggi Istanbuldagi Saudiya Arabistoni konsulligiga o'z oilaviy maqomi borasidagi hujjatlarni rasmiylashtirish uchun kirgan u qaytib chiqmagan. Xalqaro sharhlovchilarga ko'ra, uning bu yo'sin g'oyib bo'lishi Saudiya Arabistonini boshqarayotgan valiahd shahzoda Muhammad bin Salmanning imijiga jiddiy shikast yetkazdi. Valiahdning siyosatidan norozi jurnalist o'tgan yili AQShga ko'chib o'tgan. Turkiya hukumatidagi manbalar Xashoggi Saudiya konsulligi ichida vahshiylarcha o'ldirilgani borasida batafsil dalil isbotga ega ekanlarini aytishmoqda. Saudiya shahzoda buni rad etadi, lekin konsullik uning chiqib ketganini isbotlab bermayapti. Endi valiahd va Saudiya Arabistonining obro'yiga kelsak. 33 yoshli shahzoda Muhammad bin Salman dunyoga o'zini islohotparvar va nisbatan liberal rahbar sifatida namoyon qilish uchun ko'p urinyapti. Ammo tanqidchisining bu tarzda yo'qolishi shahzodaning Saudiya Arabistonini neftga tobelikdan qutqarish hamda mamlakatga yirik texnologiya kompaniyalari va Wall Street sarmoyadorlarini jalb qilish rejalarini ishdan chiqardi. Shu oy oxirida Riyodda bo'lib o'tishi kutilgan investitsiya forumiga Ford kompaniyasi va JP Morgan kabi banklar yirik investorlar endi kelmasliklarini e'lon qilishdi. Davlatlarning inson huquqlariga bo'lgan hurmat darajasi, xususan jurnalistlarning erkin faoliyat yuritishini ta'minlash siyosati xalqaro hamjamiyat tomonidan muntazam kuzatib boriladi. Jurnalistlarga bo'lgan ta'qib va tazyiq har bir mamlakatning xalqaro imijiga bevosita ta'sir qiladi. O'zbekiston chegara bilmas muxbirlar tashkilotining bu yilgi hisobotida 179 davlat ichida 165-chi o'rinda turibdi. Bu o'tgan yilgiga qaraganda 4 o'rin yuqori va tashkilot O'zbekistonda so'z erkinligi bo'yicha ijobiy qadamlar qo'yilganini yozmoqda. O'zbekiston uchun jurnalist Bobomurod Abdullayevning sud ishi katta sinov bo'ldi. O'tgan yil oktyabrda yo'qolib qolgan jurnalist xavfsizlik xizmati qo'lida ekani ayon bo'ldi. Ammo 2 oy u oilasiga ko'rsatilmadi. U Usmon Haqnazarov taxallusi ostida hukumatga qarshi maqolalar chop qilganlikda va shu sabab konstitutsiyaviy tizimga tajovuz qilganlikda ayblandi. Bobomurod Abdullayev tergov davomida qiynoqlarga tutilganini aytar ekan, sud ishi katta xalqaro qiziqishni uyg'otdi. Shu paytgacha Bobomurod va Usmon Haqnazarov haqida eshitmagan odamlar ham uning kimligiga qiziqib qoldilar. G'arb matbuoti uning so'z erkinligi uchun kurashchi deya taqdim qilar ekan, mamlakat ichida ham uning maqolalarini o'qishga qiziquvchilar oshdi. May oyida Bobomurod nihoyat ozod qilindi, ammo u ko'plar nazarida dovyurak va to'g'ri so'z qahramonga aylanib ulgurgandi. Sud davomida yangragan qiynoqlar tafsilotlari dunyo matbuotiga bosilib chiqdi. Bundan kim yutqazdi? Mustaqil jurnalistmi yoki uni ta'qib qilgan hukumat? O'ylab ko'ring. Bu kabi hollar Yevropada ham yuz beradi. Yevropa ittifoqi a'zosi bo'lgan Malta orolini ko'plar bir yil avval ta'til uchun zo'r jannat makon va sokin o'lka deb bilishardi. Lekin o'tgan oktyabrda u yerda jurnalist Dafni Caruana Galitsiya o'z mashinasida portlatib yuborildi. WikiLeaks ayol laqabini olgan Dafni Malta siyosatchilari orasidagi korrupsiya va tanish bilishchilik haqida o'z blogida dalil isbotlarni taqdim qilib borardi. Uning o'tkir qalamidan hatto Malta prezidenti va bosh vaziri ham omon qolmagan. 53 yoshli jurnalistning vahshiyona o'ldirilishi xalq orasida hukumatga qarshi hissiyotlarni junbushga keltirdi. 3 gumondor qotil qo'lga olingan bo'lsa-da, jinoyatni kim buyurgani hali ochilmagan. Bu mavhumlik davom etar ekan, Malta xalqaro hamjamiyat nigohida jurnalistlarni portlatib yuboradigan rejim sifatida namoyon bo'lib qolaveradi. Bu hodisagacha Dafni faqat Maltada mashhur edi. Endi esa uni dunyo tanidi va so'z erkinligi yo'lidagi shahid deya tan oldi. Jurnalistlarni ta'qib qiladigan davlat obro'yiga tushgan dog'ni yuvish uchun yillar kerak. Va unutmang,
aynan jurnalistlar bu dog'ni xalqaro hamjamiyatga eslatib turadi. Sayyoh va xalqaro tashkilotlardan tortib siyosatchilar u investorlar quloq soladi.